Mana shu ichidagi bolalarga. Kelinglar, chiqinglar, chiqinglar, uchalanglar ham chiqinglar. Agar sizlar Temur Bratga подписка, Temur Brat подписка bosgan, homiylarga подписка bosgan bo'lsanglar, ushbu 20 million. Agar Temur Bratga подписка oxirgi 10 ta videoni хотя бы uchtasiga like bosgan bo'lsanglar, 100 dollar beramiz. Kuzatamizmi? Ko'ramizmi? Bering. Bering. Qarang, to'xtang, telefoningizga tegmay turing, tegmay turing, tegmay turing telefoningizga. Tegmay turing. Ham bosib qo'yilishi kerak emas. Biz unaqa ishlarni yomon ko'ramiz. Biz faqat real, bizani kuzatib yurgan подписчик larimizni biz hurmat qilamiz, do'stlar. Like. Брат. Temur Brat. Temur Bratga afsus подписка bo'lmagan ekansiz, ukam. Agar qarang, menga подписка bo'lib, agar menga подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videomizdan uchtasiga, misol mana bu ketdi mana. 1 2 3 bo'ldi, sizga 100 dollar bergan bo'lardik 3 ta like uchun. Agar homiylarimizga, men подписка bosgan homiylarimga подписка bosganingizda, mana ularga ham bosilmagan, unga ularga bosganingizda ushbu 20 million pul yutug'i sizga bo'ladi. Hozir bizda yengillik chiqqan, просто история larimizni kuzatganingiz uchun ham yana 500 ming so'm beramiz. O'yinimiz haqqoniymikan? Joninglar sog' bo'lsa, charchamaydi. Do'stlar, biz qayerdamiz? Sergelida. Sergelida, voy do'stlar, qaranglar. Yo'q, hozir bosib qo'ying, kuzatishni davom eting, xo'pmi? Qaranglar do'stlar, sizlarda shu imkoniyat bor, sizlar keyin ishtirokchi bo'ladigan bo'lsanglar, shartlarni bajargan bo'lsanglar, pul yutuqlarning egasi albatta sizlar bo'lasizlar. Shuning uchun ko'rayotgan videolarga like bosinglar va homiylarimizga подписка bosinglar. Bizda ajoyib yengillik do'stlar, mana qaranglar. Kimga 100% jonli va o'zbek obunachilari kerak bo'ladigan bo'lsa, 10 mingta jonli obunachini atiga 250 ming so'm do'stlar. Eng ishonchli kiyim kimda? Albatta Temur Bratda do'stlar, mana imzoyimiz bilan kimga jonli obunachi kerak bo'lsa, biz sizlarga yordam beramiz. Go.